32. 20 da ekan. Sergelidagi 269-maktabga keldik. Hamma kommentariyada aktiv bo'ldi. Qayerga borishim kerakligini kommentariyaga yozib ketinglar. Вот, yozgani uchun men keldim bu yoqqa. Obuna bosgan gap bo'lishi mumkin emas. Oxirgi videoga like bosgan bo'lish kerak. Bo'lmasam ular bilan o'yin qilmaymiz. U yaxshi, bosgan yaxshi, siz ham obuna bosgansiz. Yaxshi. Hop, qani? Bo'ldi, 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 tamom. 3 ta odam bo'ldi. O, like bosilgan красавчик. O'zi o'ynayverdik, ikkita odam bilan o'ynaymiz. Don, don, zik. Ikki kishi aniq. Mana 100 dollar. Shuni berib yuboramiz agar omadi kelsa. 1 dan 51 gacha. Ular ham like bosib, obuna bosib qo'yinglar. Bo'lmasam, keyingi safar sizlar bilan o'ynamasligimiz mumkin. 32. 32 ni tanlamasligingizga 30 ming beraman. 30 ming. 32. 50 ming oxirgisi. 50 ming beraman. 32. 1 2 Aylansin aylansin. 30 31 32 1 dan 50 gacha. 27. 27 tanlamasligingizga qarang. 50 ming beraman. Yo'q. 70 beraman. Oling. Yo. Oling 70. Yo. 1 2 Aylansin aylan. 25, 26, 27. Jigar. Ko'rdinglar, 269-maktab kommentariyada aktiv bo'ldi va keldim. Sizlar ham kommentariyaga qayerga borishim kerakligini yozinglar va o'sha hududdagi tanishlarga jo'natinglar. Aktiv bo'lsanglar, boraman. Obunani bosib qo'yinglar. Iloji boricha pulni kamaytiraman, sonini 100 dollar yutish imkoniyati ko'payishi uchun.